Ona axtiga sodiq prokuror deyishardi. O'sha vaqtlari Samarqand viloyatiga tegishli bo'lgan Paxtakor tumanida dunyoga keladi. Kenja Berdiyorov o'z sohasining haqiqiy mutaxassislaridan biri edi. Urgutlik elparvar prokuror Sherali G'aybullayev esa o'z kasbini sevardi. Bugun huquq sohasida faoliyat yuritgan ana shu millatdoshlarimiz haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Kenja Berdiyorov 1912 yilda Samarqand viloyati Paxtakor tumani Baday qishlog'ida o'rta hol dehqon oilasida dunyoga keladi. Kenja Berdiyorov 12 yoshgacha otasining, keyinchalik 1928 yilga qadar akasi Normurod Berdiyorovning qarmog'ida bo'lib, Karmana va Buxoro shaharlaridagi boshlang'ich maktabda o'qib, savod chiqaradi. 1928 yilda akasi Normurodning bevaqt vafoti Kattaqo'rg'on shahridagi texnikumda tahsil olib kelayotgan Kenja Berdiyorovni og'ir iqtisodiy ahvolga solib qo'yadi. Biroq hayot qanchalik beshafqat bo'lmasin, u 17 yoshida o'qishni davom ettirish bilan birga ishlab kun kechirishga majbur bo'ladi. Kenja Berdiyorov mehnat faoliyatini 1929 yilning boshida Kattaqo'rg'on paxta kombinatida kotiblikdan boshlaydi. Tez orada o'z ustida ishlab tajriba orttirganligi sababli 1930-31 yillarda Sahoba qishloq kengashida raislikka tayinlanadi. Kenja Berdiyorovning boshqaruvchilik qobiliyatiga egaligi sababli unga kengash raisligi bilan bir vaqtda Rahimqul qishloq kengashida kotib vazifasini ham yuklashadi va bu lavozimlarda 1932 yilgacha faoliyat ko'rsatadi. Kenja Berdiyorov mehnat faoliyatida boshqaruv va ish yurituv bilan bog'liq ko'plab savollarga duch kelganligi sababli shu malakasini oshirish kerakligini anglaydi va partiya sovet maktabiga o'qishga kiradi. Yoshlik saboqlaridan tajribaga ega Kenja Berdiyorov yaxshi o'qish uchun u albatta qo'shimcha mablag' kerakligini tushunib, o'ziga ish axtaradi. Uni boshqaruvchilik va hujjatlar bilan ishlash qobiliyati tufayli bu vazifa unga qiyinchilikni tug'dirmaydi va u 1933 yilda Ziyaddin Selpo nomli do'konga mudir bo'lib ishga kiradi. Savdo sohasida ishlash barobarida Samarqand shahridagi 6 oylik kooperativ kursini ham o'qib tugatadi. Biroq o'qishni tugatgach, uning taqdir yo'li butunlay o'zgarib ketadi va u 1935 yilning noyabr oyidan 1938 yilning 15 avgustiga qadar Paxtakor tuman militsiyasida uchastka inspektori vazifasida xizmat qiladi. Bu lavozim Kenja Berdiyorov uchun sud huquq sohasiga ilk qadami bo'ladi.
Kenja Bardiyorovning yuqoriroq lavozimga o'tkazishdan oldin uni bir muddat Paxtakor tuman kommunal xo'jalik mudiri qilib tayinlashadi. O'z vazifasiga sidqidildan, halol va hamda vijdonan yondashganligi sababli Kenja Berdiyorov 1938-20 oktyabrdagi Paxtakor tuman ijro qo'mitasining navbatdan tashqari rayosat majlisida ushbu rayosat a'zolarining to'liq qo'llab-quvvatlovi asosida Paxtakor tuman prokurori ixtiyoriga tergovchi lavozimiga yuboriladi. Paxtakor tuman prokurorining viloyat prokurori Nazarenko nomiga yozilgan xatida shunday deyilgan. Ya'ni men Paxtakor tuman prokurori ushbu xat bilan sizga shuni ma'lum qilamanki, shu paytgacha Paxtakor tuman militsiyasida uchastka inspektori vazifasida ishlab kelgan o'rtoq Kenja Berdiyorov 1 oy sinov sharti bilan 1938-yil 22-sentyabrdan Paxtakor tuman tergovchisi vazifasiga qabul qilindi. Ilova 1 dona anketa va 2 dona fotokartochka. Tergovchi sifatidagi faoliyati davomida Kenja Bardiyorov bir nechta muhim ahamiyatli davlat mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq jinoyatlarni muvaffaqiyatli tergov qilishga erishadi. Biroq bu muvaffaqiyati bilan Kenja Berdiyorov ayrim rahbarlarning manfaatiga zarar yetkazganligini sezmaydi va ishini davom ettiradi. Tez orada bu tergov ishlari viloyat prokuroriga ham yetib boradi. Xususan Kenja Berdiyorov sobiq Varashilov kolxozida davlatning mulkini talon-taroj qilgan 14 nafar shaxs ustidan tergov harakatlarini olib borayotgan edi. Bu 14 nafar shaxs davlatning 14308 rublini o'zlashtirganlikda ayblanayotgan edi. Mana shu jarayonlarni tergov qilayotgan Kenja Berdiyorovga viloyat prokurori Nazarenko bu jarayonlarni 10 kun ichida yakunlashni va o'ziga axborot berishni topshiradi. Kenja Berdiyorovga yana shunday bosim bo'ladi. Ya'ni ba'zi bir insonlarni, ba'zi bir shaxslarni amalga oshirgan jinoyatlarini ustidan ko'z yumish buyuriladi. Lekin adolatga sodiq bo'lgan Kenja Berdiyorov bu gaplarga amal qilmaydi va o'zini ahdiga sodiq qolgan holatda mana shu jarayonlarni adolatli tergov qiladi va barcha jinoyatchilarni aybdorlik bo'yicha jazoga tortishga muvaffaq bo'ladi. Bu esa o'z navbatida viloyat va tuman prokurorligiga yoqmasdi. Ular o'zlarini yo'rig'iga yurmaydigan bunday tergovchidan qutulish payiga tushadilar. Kenja Berdiyorovni bu harakati uchun viloyat prokurori uni jazolash maqsadida o'zi yashaydigan hududdan uzoqroq hududga o'tkazish haqida topshiriq beradi va shu bilan u olis hududda yashay olmasdan ishdan ketishga majbur bo'lishini uni yaxshi bilishar edi. Va 1939-yilning 17-noyabr kuni tergovchi Kenja Berdiyorovni boshtirnog'i ichida o'z xohishiga ko'ra lavozimidan ozod qilib Oqdaryo tumaniga tergovchi qilib yubormoqchi bo'lishganida u viloyat prokurori nomiga shunday bir ariza bilan murojaat qiladi. Ya'ni tuman prokurorining so'ziga ko'ra meni lavozimimdan bo'shatib Oqdaryoga yubormoqchisizlar. Meni kutishim imkoni yo'qligi, oilamda 10 jon bo'lib, boz ustiga farzandlarim juda yosh. Oilam shu kolxozda ishlaydi va shu yerlik kadr bo'lganimni inobatga olib deydi. Bu tumanga borishdan bosh tortaman. Agar boshqa tumanga yuborsangiz, tergovchilikdan ketishga roziman dedi. Bu ariza albatta tezlik bilan respublika prokuraturasiga ham ovoza bo'ladi va yakunida unga nisbatan chiqarilgan buyruq bekor qilinadi. Biroq o'z ahdiga sodiq, adolatparvar, ishchan bu xodimga nisbatan o'sha paytda urchigan soxta ayblovlar, soxta bo'xtonlar ham chetlab o'tmadi. Uning ish faoliyatidan, olib borayotgan shu adolatli harakatlaridan biror bir kamchilik topilmagandan keyin o'sha bor vajohatlarini aynan uning kelib chiqishiga, oilaviy ahvoliga qaratishdi. Shunda bir misol keltirishimiz mumkinki, shu viloyat prokurorining muavini tomonidan Kenja Berdiyorovning oilasi, qarindosh urug'lari alohida kuzatuvga olinadi va undan shu oilaviy tomondan qandaydir bir ayb topish masalasi o'rtaga qo'yiladi. Kenja Berdiyorovning otasi Buxoro amirligi amaldori bo'lganligi sababli sovetlar tuzgan
kolxozlarda ishlashni istamasligi. Kenja Berdiyorov esa otasi hamda butun oila a'zolarini tergovchilik lavozimidan foydalanib himoya qilib kelayotganligi haqida unga nisbatan tuhmatlar yog'diriladi. Biroq tergovchi Kenja Berdiyorovga nisbatan zimdan qilingan tekshiruvlar natija bermagan bo'lsa-da, lekin aynan uning o'zi shaxsiga nisbatan qilingan tazyiq va ayblovlardan umuman qutula olmaydi. O'sha davrda biror bir insonni, shaxsni yo'q qilishning eng oson usuli bu gazetada maqola chop etish edi. Shunday jarayonlarga tuman ijroiya qo'mitasi jalb qilinardi. 1940-yil 30-iyulda Uchqun gazetasida Kenja Berdiyorovni kolxoz ishlariga nazar pisand qilmasdan yondashayotganligi haqida maqola chop etiladi va bu o'rganish jarayonlari tuman prokurori Nurnazarovga topshirish haqida maqola chop etiladi. Bundan tashqari maqolaga tuman ijroiya qo'mitasini 9 banddan iborat qarori e'lon qilinadi. Maqolada go'yoki Kenja Berdiyorov o'zini xizmat vazifasidan amalidan foydalangan holatda kolxoz raisiga bosim o'tkazgani, kolxozning ishlariga umuman yordam bermagani, o'zini onasi, otasi, ukasini kolxoz ishlariga jalb qilmagan holatda ularga maosh to'lattirgani haqida ma'lumotlar boradi. Ya'ni otasi Buxoroni amaldori bo'lganligi, ya'ni sobiq Buxoro amaldori bo'lganligi va otasini yo'l brigadiri sifatida tayinlattirib, 125 mehnat kuni o'rniga 225 mehnat kunini yozdirganligi hamda o'sha otasi, ukasi hamda onasini umuman kolxoz ishlariga jalb qilmaganligi haqida bo'xtonlardan iborat maqola chop etiladi. Ushbu holat bo'yicha Paxtakor tumani prokurori Nurnazarov tuman prokurori Nazarenkoga mana shu jarayonlarni tekshirish uchun yordam so'raydi va ma'lumotnoma yuboradi. Paxtakor tuman kengashi ijroiya qo'mitasining 1940-yil 30-iyuldagi qarori bilan tumanda buzg'unchilik ishlariga ko'maklashib kelganligi va otasi Buxoro amirining sobiq amaldori bo'lganligi asosi bilan vazifasidan ozod etilishi va bu haqda Samarqand viloyat prokuroriga ma'lumot uchun bildirilishi belgilanadi. Shu yo'l bilan Kenja Berdiyorov ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, javobgarlikka tortilishiga va o'z axtiga sodiq adolatparvar xalq tergovchisining lavozimidan chetlashtirilishiga erishiladi. Я знаю, что многие из вас недобитко верят в Бога. Думаете, что он... Huquq sohasi fidoilaridan yana biri Sherali G'aybullayevdir. 1937-1938-yildagi katta qirg'in to'lqini Urgut tumanidan ham juda ko'p kishilarni o'zi bilan olib ketdi. Odamlar tuman rahbarlari, tashkilot boshliqlaridan hali unisi, hali bunisi, xalq dushmani, aksil inqilobiy guruh a'zosi degan ayblovlar bilan qamoqqa olinayotganlarni ko'rib jim turishardi. Hech kim hech narsa deya olmasdi. Urgut tumani prokurori Sherali G'aybullayev ham xuddi shu qismatga duchor bo'lganlardan biri edi. U 1900-yilda Samarqandning 2-chi Yong'ichariq mahallasida kosib oilasida tug'ilgan. Mahallasidagi maktabda boshlang'ich ta'limni olgan. 1918-yildan mehnat faoliyatini boshlagan. 1918-19-yillar davomida harakatdagi jangovar otryad jangchisi bo'lgan. 1919-1923-yillarda otliq militsiya qo'shinida xizmat qilgan. 1923-yilda Samarqand shahar militsiyasining 1-chi bo'limida militsioner bo'lib ishga kirib, 1924-yilga qadar sud prokuratura tizimidagi kasaba uyushma a'zosi bo'lgan. 1927-yilda 1 yillik militsiya maktabini tugallagan. Ushbu davrda namunali ishlaganligi uchun
Samarqand viloyat ijroiya qo'mitasi tomonidan faxriy yorliq va ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. 1927-1929 yillarda shahar militsiyasining 3-chi bo'lim boshlig'i yordamchisi bo'lgan va VKPB partiya a'zoligiga saylangan va 1929-32 yillar davomida shu bo'lim boshlig'i lavozimida faoliyat ko'rsatgan. Ushbu davrda viloyatni elektrlashtirish ishlarida ham jonbozlik ko'rsatganligi uchun 1929 yildayoq Samarqand shahar elektr korxonasi va 1932 yilda Samarqand moliya korxonalari tomonidan hattoki faxriy yorliqlar bilan taqdirlangan. 1932-34 yillarda Payariq tumani militsiya bo'limida inspektor bo'lib ishlagan va 1934-37 yillarda Samarqand shahridagi Samter Amgus degan demak artel boshqaruvining raisi bo'lgan va 1937 yil dekabrda O'zbekiston SSR prokurorining buyrug'iga ko'ra Urgut tumani prokurori lavozimiga sinov muddati bilan o'sha vazifasini bajaruvchi etib tayinlangan. Endi albatta o'ziga yuklatilgan vazifalarni istiqdildan bajarganligi uchun oradan ko'p o'tmay, ya'ni 1938 yil 14-yanvarda u tuman prokurori etib tayinlangan va o'sha 1938 yilning 11-may kunidagi respublika prokuraturasini 6-ya buyrug'iga asosan bir oylik ish o'rganish, ya'ni stajirovkaga chaqirilgan. O'sha davrda Sherali G'aybullayev prokuror sifatida o'ziga yuklatilgan vazifalarni sidqidildan bajarganligi, umuman xalq va davlat mulkini talon-taroj qilish bilan bog'liq jinoyatlarni bir nechtasini tergov qilganligi sababli aynan xalqni birinchi o'rinda qo'yganligi, mulkni birinchi o'rinda qo'yganligi sababli o'sha davrdagi qatag'onga uchraganlarning qismati ham uning boshiga tushadi. Samarqand viloyat prokuraturasi tomonidan Urgut tuman ijroiya qo'mitasi hamda NKVDga yuborilgan so'rov xatlarida aynan Sherali G'aybullayev to'g'risida ma'lumot to'plash haqida topshiriq beriladi. Topshiriq har qanday holatda ham, har qanday sharoitda ham Sherali G'aybullayevni qoralashga qaratilish kerak edi. Natijada Sherali G'aybullayevga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, uni ishdan chetlashtirish masalasi qo'yiladi. Mazkur topshiriqqa 8 oy to'lar-to'lmas Urgut ijro qo'mitasi hamda NKVDning qo'shtirnoq ichidagi sa'y-harakatlari natijasida mazkur tumanda umuman yashaymagan odam Urgutdagi aksil inqilobchilar to'dasining faollaridan biriga aylantiriladi. 1938 yili 2 sentyabr kuni O'zbekiston SSR prokurori Kuxarenkoning buyrug'iga asosan Samarqand viloyat prokurori Nazarenko Urgut tumani prokurori Sherali G'aybullayev qamoqqa olish va ishdan bo'shatish to'g'risida 76 sonli qarorni e'lon qiladi. Hujjatlar shundan dalolat beradiki, Sherali G'aybullayev 1938 yil 2 sentyabrda qamoqqa olingan bo'lsa-da, lekin uni bo'yicha tergov harakatlari avgust oyidayoq boshlangan edi. 1938 yil 6 sentyabrda Sherali G'aybullayevning ishxonasida tintuv o'tkaziladi va u aksil inqilobiy faoliyatda ayblanib qamoqqa olinganligi va ishxonasidagi bitta temir sandiqdan sirkulyar o'zining shaxsiy hujjatlari topilganligi haqidagi dalolatnoma rasmiylashtiriladi va bu dalolatnomaga NKVD shahar uchastka inspektori Yusupov imzo chekadi va bu ma'lumotlarni o'rganish uchun viloyat prokurori Nazarenkoga yuboriladi. Yaqinlari bergan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyat ishi yakunlanib, Sherali G'aybullayev Vladimir shahridagi siyosiy mahbuslar qamoqxonasiga yuboriladi. Sherali G'aybullayev oilali, 2 nafar farzandi bo'lgan. Turmush o'rtog'i Zaynab G'aybullayeva uy bekasi bo'lgan. Sherali G'aybullayev qamalganidan so'ng farzandlarini voyaga yetkazgan. Sherali G'aybullayevning nevarasi O'ktam Sheraliyevni ishchi guruhga bergan ma'lumotlariga ko'ra, o'sha Zaynab G'aybullayeva turmush o'rtog'i Sherali G'aybullayevni ko'rishga, hatto o'sha Samarqand qamoqxonasiga ham boradi va u bilan uchrashib,
şu ortalardaki suhbatta koyulgan nohaq ayblovlarni bekor qilishga advokatni kuchi yetmasligini aytadi. Ve şu o'zaro o'ylashib, agar yo'lini qilsa Toshkentga borib, yo'ldosh ota Oxunboboyevga uchrashishini, bor gapni aytib berishini tayinlaydi. Shundan keyin Zaynab Qabullayeva albatta u Toshkentga borib Yo'ldosh Oxunboboyevni qabuliga kirishga hatto muvaffaq bo'ladi va u turmush o'rtog'i va oilasini boshiga tushgan bu shu og'ir kunlarni hammasini oqizmay-tomizmay aytib beradi. Yo'ldosh Oxunboboyevni mana shu aralashuv bilan G'aybullayev ozodlikka chiqadi. G'aybullayevni noqaq qamalganligini, uni mahalladagilari ham juda yaxshi bilishgan va shu sababli undan umuman yuz o'girishmagan. Sherali G'aybullayev Samarqand tumanidagi Pushkin nomli kolxozda u tovarshunos, kenchalik o'sha mahsulotlarni qabul qilish va belgilangan joylarga jo'natish bilan shug'ullanuvchi xodim bo'lib, u juda ko'p yillar davomida mehnat qilgan va 1955-yil 26-aprelda Sherali G'aybullayev og'ir xastalikdan vafot etgan. Va o'sha paytda Zaynab G'aybullayeva homilador bo'lgan, shu sababli chaqaloq tug'ilgach, shu G'aybullayev xotirasiga bag'ishlab yodgor deb ism qo'yganlar. Sherali G'aybullayevning katta qizi Qurbonoy 1927-yilda tug'ilib, 2009-yilda vafot etgan. U o'sha Samarqanddagi xotin-qizlar texnikumida komendant bo'lib ishlagan. Ikkinchi farzandlari Po'lat G'aybullayev 1930-yilda tug'ilib, 1960-yilda vafot etgan. U asosan o'sha xalq xo'jaligining turli sohalarida mehnat qilgan. Asosiy qiziqishlaridan biri sport bilan ko'p shug'ullangan. Shuning uchun xalqning orasida Iso polvon nomi bilan mashhur bo'lgan. Iso polvon mehnat faoliyati bilan birgalikda kurash bilan ham shug'ullanardi. U viloyat kurash jarayonlarida bo'lib o'tgan musobaqalarda yengil va o'rta vaznda doim kurash tushib kelgan. U keyinchalik viloyat, respublikalari turnirlarida faol qatnashadi va faxrli o'rinlarni qo'lga kiritadi. Iso polvonning mana shu sport sohasida erishgan yutuqlari faxriy yorliqlar, turli xil mukofotlar bilan taqdirlanadi. Iso polvon oilada ham juda ham yaxshi ota sifatida mashhur edi, mahalladoshlarining obro'-e'tiborini qozongandi. Iso polvon bundan tashqari 4 ta o'g'ilni voyaga yetkazadi va 1960-yil 2-noyabrda olamdan o'tadi. Mahalladoshlari uni shu kurashda bilgan insonlar Iso polvon nomini hamon o'z xotiralarida saqlab kelmoqdalar. Ha. Inson boshidan yaxshi yomon kunlarni kechirib bu dunyodan o'tsa-da uning xotirasi, farzandlari, nabiralari qolaversa xalqimiz qalbida yashaveradi. Bugun Sherali G'aybullayev yashagan Samarqand shahri Said Rizo Alizoda nomli mahalla fuqarolari yig'inidagi Tuseynov nomli ko'chaning 61-chi xonadonida u yoqib ketgan hayot chirog'i nur sochib turibdi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.